Istedodli aktrisa Zebo G'aniyeva Ulug' Vatan urushida qatnashib, 130 ta nemis askarini nobud qilgani rost. Bu hisobni uncha-buncha erkak askari qaytara olmagani ham haqiqat. Ustalqin kanalidan sizga behisob salomlar. Agar mehmon bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Shundagina o'zingizni qiziqarli mavzulardan mahrum qilmagan bo'lasiz. Agar tayyor bo'lsangiz, unda biz boshladik. Zebo G'aniyeva 1923-yilning 20-avgustida Guliston shahrida tug'ilgan. Zeboning otasi Ozarbayjon, onasi o'zbek. 14 yoshida qiz ota-onasidan yetim bo'lib qoldi. 1937-yilda Zeboning onasi qatag'on qilindi va otasi qizni hayotini saqlab qolish uchun qizdan voz kechib, bolalar uyiga topshirdi. Shunday qilib Zebo Toshkent shahriga kelib qoldi va O'zbek filarmoniyasining xoreografiya bo'limiga o'qishga kirdi. 1940-yilda Zebo Moskvaga ko'chib ketdi va aktyorlik fakultetiga o'qishga kirdi. Moskva davlat teatr san'ati oliygohining talabasi bo'lgan G'aniyeva urushning dastlabki kunlarida 100 minglab sovet talabalari singari frontga yozildi. G'aniyeva qisqa muddatli o'q otish kurslariga yo'naltirildi. U yerda snayperdan, miltiqdan o'q otish bo'yicha o'qitildi. Shuningdek, razvedka san'ati bilan tanishdi. Zebo G'aniyeva 1941-yilning 16-oktyabrida Qizil armiya askariga aylandi. Chaqiruv joyi Moskva shahri, Krasnopresnenskiy tumani, Krasnopresnenskiy RVK. 1941-yilning 7-noyabrida Moskva kommunistik bo'linmasining bir qismi sifatida Qizil maydonda o'tkazilgan paradda ishtirok etdi. Shundan so'ng u vatanni himoya qilish uchun jo'nab ketdi. Leningrad va Shimoliy G'arbiy frontda jang qildi. Radio operator sifatida razvedka guruhining bir qismi hisoblanib, 16 mart kuni frontni ol chizig'ini kesib o'tdi va radio orqali dushman haqida muhim ma'lumotlarni yetkazdi. Qisqa vaqt ichida u diviziyaning eng yaxshi snayperi va razvedkachisi deb tanildi. Nemislar Kavkaz bo'yliklarini egallash uchun hujum qilganda, Sovet matbuoti G'aniyevaning ushbu mintaqa ayollariga qilgan murojaatini baralla e'lon qildi. Dushmanlarimiz ajoyib, muazzam Kavkazimizga tajovuz qilishmoqda. Tog'larning ayollari qozoqlar, chechenlar, Kabardin-Balgariyaliklar, Ozarbayjonlar, gruzinlar, armanlar, qaroqchi askarlarga qarshi ko'tarilgan erlaringizga va aka-ukalaringizga yordam bering. Yo'q, paxta, gullayotgan bog'larning mevalari, inson qo'li yaratgan hamma narsani fashistlar egallashi mumkin. Biz la'nati o'g'ri qaroqchilardan buyuk mamlakatning fathlarini himoya qilamiz. Erkinlik, qadr-qimmat, sharaf. Uylarimizdan, bolalarimizdan voz kechmaymiz. Dushmanga o'lim. G'aniyevaning bu so'zlaridan birgina ayollarni emas, balki butun sovet askarlarining qalbi shijoatga to'ldi. 1942-yilning 23-may kuni Leningrad viloyatining Malbotskiy tumanidagi Balshoy Vragov qishlog'i uchun bo'lgan jangda Zebo G'aniyeva jonbozlik ko'rsatdi. Balshoy Vragov qishlog'ining nemis garnizoniga merganlik hujumini o'tkazish vazifasini olgan G'aniyeva qishloqning baland sharqiga aylanib o'tdi. Natsistlar tank hujumi natijasida qishloqdan chekina boshlagach, Zebo G'aniyeva 9 jangchidan iborat guruhni tashkil etib, chekinayotgan dushmanga snayperlardan o'q uza boshladilar. G'aniyeva oldinda harakatlanib, 6 nemis askarini nobud qildi. Bu paytda 2 leytenant Marchenko qo'mondonligidagi guruh allaqachon qishloqni o'zida jang qilayotgan edi. Marchenko G'aniyevaga qishloqdagi askarlarni masofadan qo'llash iltimosi bilan xabarchi yubordi. Qo'llab-quvvatlash maqsadida yana 6 jangchini mayor Pavlovdan olgan Zebo G'aniyeva 15 jangchidan iborat guruh bilan Marchenkoning otryadiga yordam berish uchun qulayroq pozitsiya egalladi. Qishloqqa ketayotib guruhga bino xarobalarida berkingan pulemyotchi o'q ota boshladi. O'zini yo'qotmagan Zebo jangchilardan biri bilan birga binoni aylanib o'tib, dushmanni yo'q qildi. Ayni paytda dushman masofadan turib bombardimon qila boshladi. Natijada G'aniyeva yon biqinidan jarohat oldi.
Ammo bu vaqtga kelib, uning guruhi allaqachon Marchenkoning atriyadi bilan qo'shilib bo'lgandi va dushman nihoyat qo'shma sayi harakatlar bilan qishloqdan quvildi. Og'ir yaralangan kichik leytenant Zebo G'aniyeva o'z safdoshlari Nina Salavey, Fedor Krilov va Yakov Kolyako tomonidan jang maydonidan chiqarildi. G'aniyeva Moskvaga samolyot bilan olib ketildi. Shifoxonadagi Mariya Fyodorovna Shvernik Zeboning hayotini saqlab qolib, butunlay sog'ayib ketishga sababchi bo'ldi. Davolangandan so'ng u xizmatga qaytdi, lekin tez orada yana bir jiddiy jarohat oldi va shifoxonada 2 yil davomida davolandi. Shundan so'ng jasur qiz harbiy amaliyotlarda ishtirok etmadi. Natijada Zebo G'aniyeva nobud qilgan nemis askarlarining soni 130 nafarga yetdi. Uning ko'kragini bir necha medallar bezadi. Unga Sovet Ittifoqi qahramoni unvonini berishni xohladilar, lekin uning onasi qatag'on bo'lgani uchun ushbu mukofotdan mahrum bo'ldi. 1945-yilda Toshkent kinostudiyasida suratga olingan Tohir va Zuhra filmida Fors Shahini rolini ijro etdi. Film juda ham ajoyib, vatanparvar. Hozir ham hech kimni befarq qoldirmaydi. Bu o'zbek Romeo va Julietas haqidagi ayanchli hikoya.